boshqarishga ketgan Sergey bedarak yo'qoldi. Keyinchalik alpinistlar qorda uning tosh kesarlarini topishdi va 1 yil o'tgach Sergeyning jasadi topildi. U xotinini qidirayotib balandlikdan tushib ketib vafot etgan bo'lsa kerak. Yan Fransisni eslamay o'tgan kun bo'lmaganini ta'kidlaydi. 1 yil o'tgach, u va Keti yana cho'qqini zabt etishga harakat qilishdi va bu safar muvaffaqiyatga erishdi. Ammo yo'lda ular yana alpinistning jasadini ko'rib dahshatga tushdi. U aynan ular tark etgan joyda yotardi. Yan va Keti bir-biriga Fransisni dafn qilish uchun Everestga yana qaytishga va'da berishdi. Ular bu ekspeditsiyaga tayyorgarlik ko'rish uchun 8 yil va barcha jamg'armalarini sarflashdi. 2007 yil 20 martda ular yana ayolning jasadi yotgan joyga yetib borishdi va uni Amerika bayrog'iga o'rab qo'yishdi. Shuningdek, ular o'g'lidan bir xat qo'shishdi va uning jasadini boshqa alpinistlarning ko'zidan uzoqroq bo'lgan jarlikka itarib tashlashdi. Chunki ular yillar davomida uni xuddi qandaydir eksponatdek suratga olishgan edi. Ko'rinib turibdiki, sevgilisi hayotini sherigi uchun qurbon qilishga tayyor bo'lsa ham, shafqatsiz toqqa qarshi ojizdir. Ehtimol agar ular professional gid bilan ekspeditsiyaga chiqqanlarida hammasi boshqacha bo'lar edi. Tasavvur qiling, siz uzoq vaqt davomida erisha olmaydigan bir orzuingiz sari harakat qilyapsiz. Masalan, dunyodagi 4-chi eng baland tog', Lostani zabt etmoqdasiz va hozir cho'qqidasiz. Hatto qo'shimcha kislorodsiz ham yetib keldingiz. Keyin nima bo'ladi? Endi masalan, siz boshqa alpinistlarga yo'l ko'rsatuvchi gid bo'lishingiz mumkin, xuddi Scott Fisher singari. U Mountain Madness deb nomlangan mashhur sayohat kompaniyasini tashkil qildi va boshqa alpinistlarga o'zi kabi muvaffaqiyatga erishishga yordam berdi. 1996 yilda uning kompaniyasi xizmatlari doirasida Scott Everest cho'qqisiga chiqish uchun eng jiddiy ekspeditsiyani tashkil qildi. Shu bilan birga Yangi Zelandiyalik Rob Holning Adventure Consultants kompaniyasi ham toqqa chiqishni rejalashtirdi va shunday qilib ikki tashkilot o'rtasida raqobat boshlandi. Birinchi bo'lib cho'qqiga kim yetishini belgilay boshladilar. Ammo hammasi Fisherning rejasiga muvofiq bo'lmadi va u qutqarilish paytida bir qator muammolarga duch keldi. Uning guruhining ba'zi a'zolari kasal bo'lib, kuchsizlanib qoldilar. Shuning uchun u ularga lagerga qaytishda yordam berdi va yana yuqoriga ko'tarildi. Shu sababli Scott o'zi ham so'nggi metrlarga yetib bormasdan oldin juda charchab qoldi. Natijada guruh 10 may kuni taxminan soat 4 Everest cho'qqisiga yetib keldi. Bu esa xavfsiz tushish uchun belgilangan qat'iy muddatdan deyarli 2 soat kech edi. Ammo Rob Holning guruhi ham cho'qqiga belgilangan muddatidan ancha keyin yetib keldi. O'sha paytda Fisher juda charchagan, o'zini yomon his qilayotgan edi va katta ehtimol bilan balandlik kasalligidan aziyat chekayotgan edi. Bu kasallik balandlikda atmosferadagi bosimning kamayishi tufayli tana to'qimalari va organlari yetarli darajada kislorod ololmaganda yuzaga keladi. Tasavvur qilganingizdek, Scott ko'plab boshqa professional alpinistlar singari qo'shimcha kislorodan foydalanishni xohlamasdi. Bu holatda odam bosh og'rig'i, bosh aylanishi, chalkashlik va kuchsizlanishni boshdan kechiradi. Shuning uchun ular dam olish va yordamga muhtoj bo'ladi. Agar vaqtida pastga tushmasangiz, o'pka yoki miya shishiga duchor bo'lishingiz mumkin. Bu esa ekstremal sharoitlarda deyarli har doim o'limga olib keladi. Ammo Scott buni sodir bo'lishiga yo'l qo'ya olmasdi. Mas'ul gid sifatida u guruhni xavfsiz tarzda qaytarishi kerak edi. Biroq vaziyat yanada yomonlashib borardi. Ikkala guruh tushishni boshlaganidan ko'p o'tmay toqqa kuchli qor bo'roni urdi va alpinistlarning yaqin atrofdagi boshpanaga yetib olishiga to'sqinlik qildi. Fisher allaqachon qiynalayotgan edi va o'z yordamchilariga guruhni qutqarishni va shu holda lagerga tushishni buyurdi. U hech kimni kechiktirmoqchi emasdi, chunki ular tez harakat qilishlari kerak edi va ob-havo yomonlashayotgan edi. Uning sheriklari bo'ron bilan kurasha olmayotgan guruh a'zolaridan bir nechtasini va raqib guruhdan bir kishini qutqarishga muvaffaq bo'lishdi. Biroq alpinistlar Fisher uchun qaytib kelganlarida u allaqachon vafot etgandi. Uning jasadi asosiy yo'ldan uzoqqa ko'chirilib dafn qilindi va bugungi kungacha tog'da qolmoqda. Fisherning jamoasidan boshqa hech kim halok bo'lmadi. Bu ba'zi gidlar o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yishdan qo'rqadi deganimi yoki qo'rqmaydi. Ushbu bo'ron Everest tarixidagi eng halokatli bo'ronlardan biri bo'lib, Fisher bilan bir qatorda yana 8 kishi o'z jonidan ayrildi. Xo'sh, Rob Hall boshchiligidagi guruh bilan nima sodir bo'lgan edi?
Rob ham taniqli alpinist edi. U 1980-yilda Emma Damlamning shimoliy tizmasiga 1981-yilda Number tog'iga chiqqan ikkinchi shaxs edi. Rob va uning hamkori Gary Balga 1985-yilda tog'larga chiqish bo'yicha Seven Summits nomli alpinistlik qiyinchilik tushunchasi juda yoqqandi. U 7 qit'aning har biridagi eng baland cho'qqilarni zabt etishni rejalashtirdi. Biroq Robning ambitsiyalari uni haddan tashqari o'z imkoniyatlaridan oshib ketishiga olib keldi. U bu yutuqqa 7 oy ichida erishmoqchi edi va har bir cho'qqiga 1 oyni ajratishni rejalashtirdi. Rob va Garining sayohati Everestdan boshlanishi kerak edi. Bu ro'yxatdagi eng qiyin ko'tarilish hisoblanardi. Ular haqiqatan ham 7 cho'qqining barchasiga chiqishga muvaffaq bo'lishdi. Darhaqiqat bu yutuq toqqa chiqish tezligi bo'yicha rekord o'rnatdi. Shuning uchun mijozlar uning Adventure Consultants kompaniyasiga 1996-yilda Everest cho'qqisiga ko'tarilishda yo'lboshchi sifatida xizmat qilish uchun 65 ming dollar to'lashgan bo'lsa, ajab emas. Ko'tarilish so'nggi soatlarga qadar juda yaxshi davom etdi. Birinchidan cho'qqiga yetib borishdan oldin mijozlardan biri Buck Weathers qorda ko'ra olmaslikdan aziyat chekib, qiyinchiliklarga duch keldi. Bu odatda qor yoki muzdan aks etgan quyosh nuri tufayli yuzaga keladi. Weathersning xavfsizligini ta'minlash uchun hol og'ir qaror qabul qilib, alpinistni lagerda ularning qaytishini kutishga qoldirdi. Buck Weathers bunga xafa bo'lishi kerak emasligini ham bilmasdi, chunki o'sha kuni uni omadi kelgan edi. Keyin yana bir mijoz, Doug Hansen, shunga o'xshash holatga duch keldi, chunki vaqt o'tgan sari uning tanasi charchash belgilarini ko'rsata boshladi. Hol vaqtida cho'qqiga yetib borishning iloji yo'qligini anglab yetdi, ammo u Scott Fisher boshchiligidagi raqobatni yutqazmaslik uchun davom etdi. Shu tariqa kechikish bilan Holning jamoasi cho'qqiga chiqdi, ammo Doug Hansen bundan xursand emas edi, chunki u allaqachon o'zini yomon his qilardi. Bundan tashqari kutilmaganda qor bo'roni ko'tarildi. Boshqalar tog'dan pastga tushishni davom ettirayotgan bir paytda Hol Hansen bilan qolishga qaror qildi. O'z mijozini ortda qoldirishdan bosh tortdi. Afsuski, Hansen omon qola olmadi. Bo'ron shamollar tezligi soatiga 240 km va deyarli 0 ko'rish darajasi bilan kechdi. Hansen vafot etdi. Holding sherik yo'l boshlovchilaridan biri Robni qo'shimcha kislorod va suv olib qutqarishga urindi. Ammo kislorod niqobining regulyatori past haroratlarga bardosh bera olmadi va havo bilan ta'minlashni to'xtatdi. U oxir-oqibat lagerdan sun'iy yo'ldosh telefoni orqali rafiqasiga qo'ng'iroq qilishga muvaffaq bo'ldi va xabar jo'natdi. Uning so'nggi so'zlari: "Yaxshi uxla sevgilim. Iltimos, ortiqcha xavotirlanma." bo'ldi. Fojia sodir bo'lgandan keyin Everestning tijoratlashuvi bo'yicha munozaralar yana ko'plab gazeta va jurnallarda qayd etila boshladi. Ko'pgina sharhlovchilarga ko'ra, 1996-yilda Everestdagi fojianing asosiy sababi yo'l boshlovchilarining g'ururi va o'z imkoniyatlarini to'g'ri baholay olmasligi edi. Shunday ekan, Everest sizni abadiy o'z qorlari ichiga olib ketishi mumkinligini tushungan holda, sezgingizga yoki yo'l boshchingizga qanchalik ishonsangiz ham tayyor bo'ling. Shunday bo'lsa-da, Everestda umidsiz qolganlarni qidirayotgan jasur odamlar hali ham yo'q emas. Agar Everest tarixidagi eng taniqli alpinistlarni eslasak, barchasining boshlanishi bilan bog'liq yagona inson bu britaniyalik alpinist George Mallory bo'lishi kerak. U tog' cho'qqisini zabt etgan birinchi inson bo'lishni rejalashtirgan edi. George 1921-yilda Everest tog'ining yon bag'rlariga birinchi marta Britaniya ekspeditsiyasi tarkibida ko'tarilgan. Ularning maqsadi cho'qqiga yetib borishning eng oson yo'lini topish edi. Shu vaqtgacha hech kim bunday qila olmagandi. To'g'ri yo'lni belgilab olgandan so'ng Mallory 1 yil o'tgach Everestning eng yuqori nuqtasiga yetib borishni xohlagan, ammo qor ko'chishi bunga yo'l qo'ymadi. U bu ishni 1924-yilda tugatishga qaror qildi. O'sha paytda u 37 yoshda edi va agar u bu haqda ozroq o'ylayversa, Everestga chiqish uchun juda qari bo'lib qolishidan qo'rqardi. May oyi oxirida u va uning jamoasi ko'tarilish boshlashdi. Ammo barcha ishtirokchilar Everestning og'ir ob-havo sharoitlariga tayyor emas edi. Ba'zi alpinistlar tezda charchab qoldilar, boshqalari esa doimo kasal edilar. Bu cho'qqini zabt etish
jarayonini sekinlashtirdi. 6-iyun kuni Mallory va uning sherigi Andrew Irwin birga cho'qqiga chiqish uchun yo'lga chiqdilar. Chunki ular boshqa ishtirokchilarni tuzalishini kutishni xohlashmadi. George va Andrewni boshqa alpinistlar cho'qqidan taxminan 244 metr narida ko'rdilar. Shundan keyin ular shunchaki g'oyib bo'lishdi va ularning taqdirini 75 yil davomida hech kim bila olmadi. Bu jumboqni hal qiluvchi birinchi dalil Britaniya ekspeditsiyasi tarkibidan 1933 yilda topilgan. Britaniya ekspeditsiyasi a'zosi Percy Wayne Garris cho'qqiga yaqin joyda muz ostida Mallory va Irwinning izlarini topadi. U yerda topilgan muz boltasida qo'lda o'yilgan belgi Hoch bor edi. Irwinning do'stlari bu o'ymalarni ko'rib, bu bolta Irwinning shaxsiy buyumi ekanligini tasdiqlashdi. Do'sti o'z buyumlarini shunday tarzda belgilash odatiga ega edi. Biroq Percy Wangari, shuningdek, Everestga chiqishda qatnashgan boshqa alpinist, bu hochni uning yo'lboshchisi Sherpa Kusanpugla o'yib qilganini ta'kidladi. Sherpa boldaning yo'qolmasligi uchun o'yib belgi qo'ygani ma'lum bo'ldi. Demak, Kusang o'z ishida xatoga yo'l qo'ygan va odamlarni aldagan holda alpinistlar jasadlarini topish jarayonini chalkashtirib yuborgan. 3 yil o'tgach, alpinist Frank Smizi kuchli teleskop orqali Mallory va Irwinning jasadlarini aniqlagani haqida da'vo qildi. 1975 yilda alpinist Wang Gongbao Everestda kimningdir jasadini topgani haqida xabar berdi. Ammo jasadga hech kim yetib bora olmadi. Bundan keyin qator izlanishlar, ya'ni Mallory va Irwinni izlash bo'yicha maxsus ekspeditsiyalar boshlandi. Bu ekspeditsiyalar tog'ni zabt etish uchun emas, balki uzoq vaqtdan beri topishga umid qilinmagan jasadlarni qidirishga qaratilgan edi. 1999 yilda ilgari topilgan dalillar va Wang Gongbao'ning ko'rsatmalari asosida jamoa jasadlar qoldirilgan ehtimoliy qidiruv hududini aniqladi. 1-may kuni amerikalik alpinist Sondrad Anker shimoliy yonbag'ridagi hududda katta tekis toshni ko'rdi. Yaqindan qarab u tosh emas, balki George Mallory ekanini tushundi. Yillar o'tib, uning kiyimlari butunlay yo'q bo'lgandi, biroq tog'ning qattiq sharoitlari uning tanasining katta qismini saqlab qolgan edi. Muz bolta Mallory jasadidan bir necha metr narida joylashgan edi. Bu uning balanddan yiqilib halok bo'lganini anglatardi. Afsuski, Irwinning jasadi topilmadi, biroq u ham xuddi shunday taqdirga duch kelgan bo'lishi mumkin. O'ylab ko'ring, Mallory'ning jasadi 75 yil o'tib topildi, ammo u va Irwin Everest cho'qqisiga yetib borganmi yoki yo'qmi hech kim hech qachon bilmaydi. Shunday qilib, ular hayotlarini befoyda yo'qotishdi, chunki ularning bu yutug'i hal bo'lmaydigan jumboq bo'lib qoldi. O'ylaymanki, siz nima demoqchi ekanligimni tushungansiz. Agar siz ham shunday xavf tug'diruvchi yo'lni tanlashni xohlasangiz, shuni bilishingiz kerakki, siz ham xuddi shunday taqdirga duch kelishingiz mumkin. Axir boshqa alpinistlardan sizni qutqarishlarini kutib bo'lmaydi va jasadingiz ko'p yillar o'tib topilishi mumkin. Shunda sizning yaqinlaringiz ham endi bu hayotda bo'lmasligi ehtimoli yuqori. Aytganimdek, agar siz bu yo'lni tanlashga qaror qilsangiz, tog'lar har doim sizdan kuchli bo'lishini unutmang. Qutqaruv kelishi dargumon va sizning jasadingiz yillar o'tib topilishi mumkin. Everestning qaltisligini ko'rsatib beruvchi voqealardan biri bu Nepaldagi Sherpaning qahramonligi edi. U Everestda 8300 metr balandlikda qutqarish harakatini amalga oshirdi. Odatda bunday balandlikdagi evakuatsiya kamida 5 kishidan iborat guruhni talab qiladi, biroq u yakka o'zi boshqa bir alpinistni qutqarishga harakat qildi. Va bu ishi muvaffaqiyatli bo'ldi. Everest tarixidagi bu qahramonlik birinchi bo'ldi va shunday holatlarning yana ro'y berishiga umid uyg'otdi. Endi tasavvur qiling, siz Gilgining jamoasi a'zosisiz va umringiz davomida Everestni zabt etish uchun orzu qilgan edingiz. Shunday xavfli va kutilmagan vaziyatlarga duch kelsangiz, o'zingizni qanday tutgan bo'lardingiz? Bu haqda o'ylab, siz qanday fikrda ekanligingizni izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Ziyo TV YouTube kanaliga a'zo bo'lishni, like va izohlarda faol bo'lishni unutmang. Shunda siz yanada qiziqarli videolarni tezkorlik ila qabul qilasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.